90% usta zararga ishlayapti. Va o'zlari ham bunga ishonishmaydi. Hozir raqamlarda ko'rsataman. Ustachilikdan keyin prorablik qilganman. O'sha paytda bitta yaxshi shogirdchamiz bor. 3 yil birga ishladik-ku, orada bir uzilish bo'ldi, 1 yil. 1 yildan keyin yana qayta chaqirsam, hali ham o'sha narxda ishlab yuribdi. Endi o'sha paytlar malyarka 30 ming edi. 1 yildan keyin chaqiryapman, yana 30 ming. Ish shu yerda hayratda qolyapman debman. Hali ham shu narxga ishlayapsanmi san? Bu qanday yetkazyapsan pulni bunaqa narx bilan deb o'sha paytda yo'l yo'riqni ko'rsatyapman. Uka, mana bu sistemani qo'llasang, mana shunday olib ketsang, shu narxingni ko'tara olasan deb shu yerda yo'l yo'riq ko'rsatyapman-ku. O'sha ishni tugatgandan keyin ikkinchi ishda 60 mingga kelishuv qilyapti. O'sha 60 mingdan malyarkasini qilib, mana undan keyin hozirgi kunda eng zo'r malyarlardan yaxshi daromad topayotgan bolalarga aylangan hozir.